Assalomu alaykum hurmatli kitobsevar kitobxonlar. Men bugun Iqbol Mirzoning Bonu romani haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Iqbol Mirzoning Bonu romani 2016-yilda yozib tugatildi. Romanda Bonuning ko'rgan kechirganlari, maktublari, yozishmalari bayon qilingan. Allohning kalomini va hadisi sharifni tinglab gohi Xo'jamnazar Huvaydo g'azallarini o'qib yodlab, ularning she'ri jozibasi bilan ulg'ayadi, hayotining mazmuni mutolaaga aylanadi. Ammo bobosining vafoti unga ilk zarba bo'ldi. Yillar o'tdi. Bonu talabalar safiga qo'shildi. Talabalik davrida Olmos bilan tanishdi. Olmosning she'riyatga ixlosmandligi ularni yaqinlashtirdi. Oradan ko'rinmas rishtalar bog'landi. Bu rishta muhabbatga aylandi. Ne ajabki, bu orada Bonu taqdirning ikkinchi zarbasiga uchradi. Jondan ortiq ko'rgan otasidan judo bo'ldi. Dard kelsa qo'shsha deganlaridek tanasini oq dog'lar o'rab oldi. Bu orada Olmos boshqa qizga uylandi. Asarni o'qib o'ylanib qolasiz. Oyning 15-i qorong'u, 15-i yorug' deyilgan. Lekin qani o'sha Bonuga atalgan yorug' kunlar? Nega Olmos uning sof muhabbatini oyoq osti qildi? Nega Bonuning hayotini o'yin qildi? Bonuning akasi Mirxon nega uni shuncha azoblarga tashlab qo'ydi? Barchasini chetdan jim kuzatdi. Axir aka otadan keyingi ota-ku. Yo'q, hayotda yaxshi insonlar ko'p, juda ko'p. Shunday insonlardan biri Shoira opa, uni qanday ta'riflashni bilmayman. U farishtaning o'zi. Hamma Bonudan yuz o'girib ketgan bo'lsa-da, unga suyanch bo'ldi. Qotgan non yedirib bo'lsa ham farzandlarini halol luqma berib boqdi. Bu tufayli Bonu o'ziga yashashga kuch topdi. Asarda Huvaydo bobo Bonuning eng qiyin pallalarida yonida bo'ldi. Bonu u orqali o'z bobosini va Huvaydoni qayta topgandek bo'ldi. O'gitlari sababli yana yashashga ishtiyoq topdi. Bonu timsolida ayol matonati, ayol jasorati, ayol muhabbati, ayol sha'ni, ayol vafosi, ayol sabri aks etgan. Umuman olganda g'alati odamzodning baxti. Odamlar bir tomchi ko'z yoshga arzimaydi. Arziydigani seni yig'latmaydi. Har kim o'z manziliga o'zi tanlagan yo'ldan boradi. Asardan ko'plab xulosalar chiqarishingiz mumkin. Inson har qanday vaziyatda ham o'zligini yo'qotmasligi kerak. Ushbu kitobni o'qimoqchi bo'lsangiz, Nishon tuman axborot kutubxona markazidan olishingiz mumkin.